Assalomu alaykum barchangizga. Mana bratimiz bilan Xudo xohlasa inshaalloh bugun intervyu olamiz. Nasib inshaalloh. Akajon, charchamayapsizmi? Qanday bo'lyapti? Sekin-sekin ishlar yuribmiz. Xalq xizmatida. Yaxshi yuribsizmi? Salomatligingiz yaxshimi? Rahmat. Birinchi marta lekin Skratda ko'rganimizda chindan Ilon Maskga o'qigan edi. Birdan xayolga urgan edi. Qanday qilib bo'lishi mumkin emas degandan xayolga keldi. O'rgandik-da biz sizga. Lekin ruschamiz o'rgandik. Gap yo'q lekin. Shu 4 oy 5 oy bo'ldi Rossiyaga kelganimga ruschani bilmayman. Lekin harakat qilyapman shu tezroq o'rganishga. Chunki o'zim ko'p pand yeyapman-da. Yursangiz o'rganib ketasiz. Harakat Siz lekin ancha yaxshi bilasiz menimcha. Qancha ko'p muloqot qilsa, o'rganish shanosi ham shuncha ko'proq bo'ladi. Harakatga bog'liq. Shunday. Biza o'sha aytganimizga yaroqda yutqazdik. O'sha lekin juda ham yaxshi ekansiz. Umringiz uzoq bo'lsin. Hayotingiz ham shu insonga o'xshab yanada yaqinlashib borishini kutamiz. Rahmat. Xudo xolasa. Bilishimiz bo'yicha Yandex Marketga menejer bo'lib ishlayotganingiz. Shu AHO tizimida. Ha. Shu Rossiyada anchadan beri ishlaysizmi? Masalan, o'zingizni hayotingizni aytib bera olasizmi? Qayerlisiz? Nechinchi yilsiz? O'zim 91-yilman, 1991. Xo'p. O'zbekistondanman. Millatingiz o'zbek. Yo'q, millatim rus. O'zbekchani to'g'ri bilaman, tushunaman, bemalol gapiraman. Ayni qaysi viloyatdansiz? Surxondaryo, Surxondaryo. Biz hozirda hayajonlanib gapirmayapti, juda ham xursand. O'zi birinchi ko'rgan kunimda o'zi anavi bo'lgan hayajon juda bosgandi. Gaplarim bir-biriga qovushmay, temvol ruschada umuman kallamga anavi kelmay qo'ydi. So'z boyligim yetmaganda o'sha paytda. Bugun kutmaganim edi, siz keladi deb o'ylamaganim edi. Men o'sha kun hayron qoldim, yugurib kelyapti, to'xtadim. Aytaman nima bo'lyapti ekan dedim. Qanday ish qanday bo'lyapti-da? Ish yaxshi. Ish bo'ladi, yomon emas, sekin-sekin ishlayapmiz. Men ham juda xursandman. Mana shu o'zimizni o'zbeklar mana shunday birlashayotganiga, mana shu bir-birini uyiga borib, nima deydi, mehmon bo'lib yoki mehmonga chaqirib, mana bugun chaqirdilaring, sizlarga kattakon rahmat. Endi xursand bo'ldim. Endi u Ilon Maskni oldin ko'p eshitardim-da, o'zim bilmasdim. U kim o'zi, e'tibor qilmaganman-da. Lekin ham aytaverardi, mana shu Rossiyada ko'p eshitganman, o'rislar ko'p aytardi. Keyin o'zimga ham qiziq tuyulib qoldi. Kim u? Keyin internetda anaqa qilib ko'rsam, eng boy odam ekan, juda anaqa odam ekan. Lekin biromatta sizga shu o'xshashlik borligini o'zingizda odamzodda 7 ta qiyofadoshi bor deb eshitganman. Endi oldin aytaman, e'tibor qilmaganman. Keyin shu eshitib keyin unisi ham aytadi, bunisi ham aytadi. Ko'chada ketayotganimda Ilon Mask shutoli deb, Ilon Mask yo'q degandan keyin Ilon Maskni anaqa varianti dedim. O'zbekskiy varianti deb. Hozir anaqa o'shandan keyin Instagramimda ham Ilon Mask o'zbek deb o'zgartirdim. O'zim ismim Mas'ud. Do'stlarim, Mas'ud Abduraimov. Ilon Mask o'zbek deb yozsangiz, Xudo xohlasa akamiz chiqib keladi. Shunday. Nasib endi bundan buyog'iga birgalikda ijod qilamiz. Oddiy misol keltirganimizda mana Megabytes'dan Tyson deganimiz hozirda chiqib kelyapti. Saturnni jumlasi. Bilaman. Lekin o'xshashlik bor, Tyson bilan o'xshashlik bor. Mini Tyson. Yo'nalishi ham o'shanda-da. Yo'nalishi ham o'sha. MMA. Shunday. Nasib akajon, bizani hurmat qilganingiz uchun avvalambor kattakon rahmat. Rahmat sizlarga ham. Bu ukamiz juda ham xursand bo'ldi. Mana talabgacha xursandchilikdan. Rahmat. Sizga kattakon rahmat aka. Ilon Mask o'zbek akkauntiga endi nasib bo'lsa follow bosamiz.
или kommentariyaga qanchalik o'xshashlarini endi yozamiz. Va yangi videolar kutib qolasizlar endi bundan buyog'iga. Qancha aktiv Shunday. bo'lamiz, iloji boricha inshaalloh Xudo xohlasa sizlar uchun qancha kerak bo'lsa shuncha video chiqarishga harakat qilamiz. Avvalambor musofirda yurgan vatandoshlarimizni Alloh panohda asrasin, ilohim eson-omon vatanga yetib borsin. Musofirchilikda yurgan opalarimiz, akalarimiz, singillarimizga ishlariga, mehnatlariga omad tilaymiz. Juda ham xursandman. Aktiv Yana bir bor, bo'lamiz. Xudo xolasa mana birgalikda ishlaymiz, videolar chiqaramiz. Mana shu xalqimizga mana shu nima deydi bir kerakli bo'ladigan bir manfaat topadigan Shunday. videolardan Xudo xolasa qo'ldan kelgancha Harakat qilamiz endi bu yoqqa. aytadi-yu, kuchaysa ham o'zimiznikilar kuchaysin. Shunday. Akajon, kelganingiz uchun yana ham Katta kattakon rahmat. Xudo xohlasa videoni 4-chi qismini kutinglar. Inshaalloh bundan ham chiroyliroq Shunday. bo'lishga harakat qilamiz. Inshaalloh bundan ham chiroyliroq olamiz. Nasib Rahmat akajon, Sog' bo'ling. kattakon. Mayli, faqat